ko'rmaganga oldingizmi ko'rib turib? Bilmaganga oldingizmi bilib turib? Shunchalikka bordingizmi sevib turib? Nega mendan mehringizni qizg'onasiz? Axir menga dunyo bering demadim-ku. Molingizga sherik bo'lay demadim-ku. Axir sizga men begona emasdim-ku. Nega mendan mehringizni qizg'onasiz? Hech qis yo'q. Mayli endi nima qilay? Ko'rganlarim astagini ichga yutay. Siz qolib o'zgalardan nima kutay? Nega mendan mehringizni qizg'onasiz?